Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun biz o'rtasi bo'liq katak yasadik. Ya'ni uni bo'si maqsad to'g'ri ajratish uchun qilinadi. Размер iga kelsak, uzunligi 2 metr bo'ldi, yana 1 metr. O'rtada полка ham 1 metrdan bo'lingan. Bu degani 1 ga 1 degan xonasi. Xo'roz boqsa ham bo'laveradi vaqtinchalik. To'g'larga ham qo'noqlarni qo'yib qo'ydik. Qo'noq ham, xudo xohlasa, yonidan sug'ursa sug'urilaveradi. Fanerimiz ham o'rtasini sug'ursa chiqadi. O'shanda общий kolonna bo'ladi. To'g'larni общий bitta qo'yib yuboraman desa, ajratamasa, shu o'rtadagi fanerlar ichiga kirib chiqadi. Hozir endi olib ko'rsataversam, uni bir ikki joyini qatirib qo'ygan joyimizni shurupni bo'shatsa chiqaveradi u xolos. Teginalari отдельно отдельно bo'ldi, eshiklari ikkita ikkitadan, hammasiga отдельно eshiklar bo'ldi. Ha, mana eshigini ochamiz hozir. Keyin yalanggina bo'ldi-da. Mana eshigi. Ha, bundan bog'i endi ko'proq shunaqa kletkalar ketadi endi xalqimizga. Sababi to'g'lar ajratish kerak, u ertaga ko'payishi netib urishadi, netadi. Mana bu tomonda ham eshigi bor. Bu tomonda ham eshigi bor. Mana yopilib qoldi, mana borib keyin shu. Mana shunda. Qiziqqanlar bo'lsa, murojaat qilaveradi. Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Toshqo'rg'on, Shabboda 108 93 536 06 31. Narxiga kelsak, 700 ming so'm. Ha, yana marta uni простой, o'shani bir xonali variantlari. Mana mo'la bor, o'sha variantda. Ular bor. Endi 3 ga bo'lingani bor yana. Mana shu 3 ga bo'lingani. 3 ga bo'lingan bunisi, bunisi 2 ga bo'lingan uni sherigi. Tomi qora, bu bizniki ko'k bo'ldi. 900 ming, 700 ming, 600 ming, eng nimasi 500 ming so'm размер kichikrog'i. Qiziqqanlar bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Farg'ona viloyati, Yozyovon tumani, Toshqo'rg'on, Shabboda 108 93 536 06 31 telefon raqamimiz.